davlat rahbarlari muqaddas ramazon oyi boshlangani bilan bir birlarini samimiy qutlab birodar o'zbekiston va qozog'iston xalqlariga farovonlik va ravnaq tiladilar oliy darajada erishilgan kelishuvlarni amalga oshirish masalalari ko'rib chiqildi o'zaro savdoni ko'paytirish sanoat kooperatsiyasi bo'yicha qo'shma loyihalarni ilgari surish madaniy gumanitar dastur doirasida faol almashinuvlarni davom ettirishga alohida e'tibor qaratildi shuningdek mintaqaviy hamkorlikning dolzarb jihatlari shu jumladan joriy yil sentyabr oyida o'zbekistonda shanxay hamkorlik tashkiloti sammitini o'tkazish va unga tayyorgarlik ko'rish yuzasidan fikr almashildi prezidentlarning muloqoti har doimgidek ishchan va do'stona ruhda o'tdi